Azizler, birinci maşınımıza Hyundai Ioniq elektromobil. Bugünkü maşınımız oradan birinci siyam kakılayatka maşınımıza. Maşına tölük elektro kuvatı da yürüydü. Benzinde emas. Ioniq elektromobil. Arkasını yansıları kırstadigen besek eğer. Yük xonası hem anca yine katta gineyken zapaskalar hem şehirde besem zapaskası pasta şekilli orta kameralar hem var özünü ştatni litiy diskaları da Michelin. Yaxshi gina. Без ключевой доступ. Салон қисман келадиган бўлсак. Кожаны заводской чехолла, ўриндиқни регировка қиладиган механизмлиги экан. Абдув сиденеси ҳам бор, ака. Хўш, абагрев абдув сидени скорослари. Sport rejimi ham bor. Airbag. Havda stimini boshqarish tizimi. Liga stopkalari ham bor ekan, aka. Ha, bular ham bor. Bunday qilib bitta bossak agar. Tam yondi shtumi turishiga. Tam yondi, ovoz yo'q. Azizlar, mashina zavod yonida turibdi. Lekin zavod yonida turgani hech nima bilinmaydi. Qani o'shiramiz. Necha kilometr yurganini qanday ko'rsak bo'ladi aka? Necha kilometr ana? 43993 kilometr yurgan ekan aka. Ey gap yo. Salon qismi. Tam o'sha mashina o'shdi. Polni zaryad bilan qisqa yuradi. Shaharni ichiga trassaga 250. Polni zaryad bilan 300 kilometr yuradi. Trassaga 250 kilometr. Ha. Buni akajon rasta moshka qilgansiz? Hammasi qilingan. Hamma hujjatlari tayyor. Bitta zaryadga qancha vaqt ketibdi? Zaryadga qo'ydingizki 1 soat 2 soat. 220 bo'lsa, 220 napryajeniy bo'lsa, 8 soatga. 380 bo'lsa, yarim soat 40 minut. 380 bilan yarim soat 40 minut bilan polni zaryad bo'ladi. Polni zaryad keyin shahar ichida 10 ming so'mlik tok bilan polni bok bo'ladi. Polni bok deyiladimi endi bunga polni zaryad deyiladimi? Xo'sh, polni zaryad deyiladi. Oldin yoritgich chiroqlari linzalik. Bu aka obichniy faracha lampochka turibdimi yoki diod turibdimi? Yo'q, mana endi lupa qo'ldim bular. Lupasiga diod deyiladi, diod turibdi. Xo'sh. Aka qancha deyamiz endi aka? 28.5. 28.5 kami bor. Kelishtirsa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Agar bitta yarimta Gentra'mi, Nexia 3mi, Cobalt bo'lsa, ustiga gaplashsa bo'ladimi yo'qmi aka? Tolka naqdgami? Tolka naqd. Avtokredit, barter, variant, kvartira. Xo'sh. Predlagat bo'ldi lekin. Predlagat bo'ldi. Eng gap yo'q. Telefon nomeringizni aytasizmi aka? 99 771 2773. 2773. Settaki Malibu. Malibu ikinci pozitsiya. İkinci pozitsiya. Lyuklari bor. Lyuklari bor. Xo'sh. Mashina mexanik korobkada. Mexanik korobkada. Diskalari ham ikinci pozitsiya bilan birinchi pozitsiyani litiy diskalari bir xil bo'ladi. Oldin optikasida ozgina farqi bo'ladi. Birinchi pozitsiya, ikkinchi pozitsiya, uchinchi pozitsiyani salon qismini ko'rsatadigan bo'lsak agar. Xo'sh. Salon qismi o'zi kojini velorovi kombinirini qilingan bo'ladi, chetlari kojini, o'rtalari. Xo'sh, velorovi saloni yaxshi, liklari hamma joyida. Xo'sh. Olmuş 5198 kilometre yürügen eken. Motor kanasını açtık. Yükleri açık. Hamma yava cahide. Oldu oynası da. Oz güne. Ben şiiri de. Yarıkçası var eken. Halas.
Acas mı kazan? Kanaysız. Xudoga şükür, salam aleykum. Bu jentrani qilaman bo'ldi, sotdik. Ketdi mi jentra? Bozordan ketdi. Ulta şey har ketdi. Ha, oq jentra. Xo'sh, mexanika, mexanika, to jest gaz oldindan mexanika korobka, konditsioner, konditsioner 4-chi pokolenya gaz, metan oldin. Hamma yo'g'i joyida. Motor xonalari, motor ham top-toza ekan. Hammasi joyida. Orqa qismini ko'rsatadigan bo'lsak, arka kısmını gösterdiğim mesek. Koreyski metanlar hamma yok var. Çıktı ne ne çıkakoyun. Hop. Bismillah. Zapaskaları düşmegen. Orkaları hamma yok bütün. Yüzünü germetikaları da tırıptı. Hoş. Yapadığım mesek. Akajon, mashinani ma'lumotlarini aytamizmi? Nechinchi yil mashina? 2013 kraskasi toza. 2013 polni radmi? Kraskasiga javob. 65 ta yurgan. Motor xadavoy. Qamas qanchaligi yo'q. Xo'sh, qancha deyapsiz aka? 13500. 13500 yana kami bor. Gaplashsa bo'ladi. Viku barter variant. Yo'q. Polka naqdga. Xo'sh, telefon nomerini aytasizmi? 91-443 3505. Akajon, bitta polni bak bilan qancha yurak ekan mana bu? Gaz bilan. 220-230 da yuraydi. Gap yo'q aka. Birinchi pozitsiya mana bu. Oksidda. Metan 5-chi pokolenya qo'yilgan deylar. Orqa ko'rinishi. Yon tomon ko'rinishi. Protektorlari ham ertacha holatda ekan. Nexin pokrishkalarda. Old oynalari hamma yo'q butun. Xo'sh, 2012 yil ekan. Salon qismi 1-chi pozitsiya. Простой велюровый салонда. Xo'sh. Yomon emas. Yomon emas. Gazni datchiklari. Gazın datchiklari. Motor xonasini ko'rsatamiz. Motorni ham chiroyli qilib tozalab, akkuratni qilib chiqargan ekanlar akamiz. Buna shunday yurgan. 5-chi pokolenya gaz redektori. Maydagina. Metanlari hamma yo'g'i joyida. Xo'sh. Konditsioner. Xo'sh, abagrev konditsioner. ABS tormoz, rul gidravlika, motor top-toza. Kamchiligi yo'q. Oldinlari ham polni hamma yo'g'i butun ekan. Metan istalik koreyski qo'yilgan. Koreyski qo'yilgan. Aha. Zapaskasi ham bar tushmagandir, ha? Xo'sh. Zapaskasi hali o'zining izlari bilan turibdi. Orqalari ham butun germetikalarida hamma yo'g'i juda ajoyib holatda. Juda ajoyib holatda. Akajon, 2012 yil ekan, ha? 52 yil tursaman o'zi. Xo'sh. Probegi 48 mingta. Xadovida, motorda, kuzovda yo'q, javob. Kamchilik yo'q. Hamma yo'q, radmi? Kamchiliksiz mashin, olalar, minalar. Tayyor mashin. Benzinni, gazni solalar, tamom. Xo'sh, qancha deyapsiz aka? 13 yana kami bor. Kelishtirsa bo'ladi. Nechinchi? 12. Viku barter variant. Telefon nomeringiz aytasizmi? 90lik. 712. 75. Gaz qo'yilganmi? 75. 5-chi pokolenya metan. 50. 5-chi pokolenya 75-50. 50. Bo'lmas. Baklajon svetda. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya. 1 euro. 1 euromi? Ha. 1 euro. 1 euro eksport uchun chiqarilgan. Ekonomichni 8 litr benzin edi deyaptilar. Gaz ustanovka qilinmagan, ha? Gaz ham hozirgacha ustanovka qilinmagan deyaptilar. Balonlarning protektorlari
Erta çakolata iken. Erta çakolata iken. Yaman hem az bakışkaları ya. Kış kontinental. 225, 55, 57. Salonunu gösterdiğim mesek. Tesla monitorla koyulgan. Salon holati. Erindiklari velyuriy. 13-16. 13-chi yil chiqqan, 16-chi yil salondan olingan. Xo'sh. Motor 1.69 Yevropa bu. Ha, 1.69. 1.62. Ma, prosoy 1.67 bo'ladi. Ha, ha, ha. Hamma yo'g'i, shoflari joyiga ekan. Motorlari top-toza, gaz qo'yilmagan. Konditsioner, motori top-toza, zakkoni ajoyib holatda ekan. Orqasini ko'rsatsak, old zaboyda ham hech qanaqa kamchiliklari yo'q ekan. Old oynasida kamchilik yo'q ekan. Orqasi ham ozodagina qilib, top-toza qilib, tozalab qo'ygan ekanlar. Zapaska tushmagan. Hamma yo'q. Ajoyib holatda. Ajoyib holatda. Tesla monitorlar bilan birga. Akajon ma'lumotlarni aytsak endi, mashina 2013 2016 dediz. 16. Mexanika benzinda yurgan. Gaz qo'yilmagan. Yo'q, yo'q. Pitno, rextovka, xadovoyda. Kamchiliklari yo'q. Hamma yo'q radmi? Mashina bir xil minilgan. Bir xil, bir xil. Bir xil minilgan. Telefon nomeringiz necha aka? 90-718-1177. 90-718-1177. To'g'rimi? Qanchaga beramiz aka mashinani? 12.5. 12.5. Yana ozgina jicha tushadigan joyi bormi? 12.200 bo'lishi. 12.200 bo'lishi. Xo'sh, Vicu Barter variant? Yo'q. Polkanaftka. Eng qati. 2013-yil Malibu. 2-chi pozitsiya. Oq rangda. Oq rangda 755 nomerlarda ekan mashina. Orqa oynalari taner. Orqa oynalari tanerroqqa ham qilingan ekan. Yon oynalariga pardachalar qilingan. Xo'sh. Eka koja, velur kamerinerini qilingan. Ha, kaliti yo'q ekan. Kaliti yo'q ekan. Oldinni ochadigan bo'lsak. Bismillahirrohmanirrohim. Motor xonasini ko'rsatadigan bo'lsak, nima ko'rinyapti? Gaz 4-chi pokolenya, metan qo'yilgan, konditsioner, oldindan zapravka bo'ladigan, rul gidravlika, xo'sh, ABS tormozlari. Ko'rdik. Hamma joyi joyida, motorda kamchilik ko'rinmayapti. Orqasini ko'rsatsak, bo'lmi? Protektorlari ham juda yaxshi. Protektorlari ham yaxshi. İstalik koreyski balon barbar uje skoch balon qolmadi. Zapaskasi ishlatilgan ekan. Orqalari hamma yog'i butun. Yetib olingan joyi yo'q ekan. Germetikalar hammasi o'zini nisida turibdi. Akajon, mashinani endi kamchiliklari, probeklari. Probek 47000 ta yurgan. 47000 ta o'zini yurgani. Yurgani o'ziniki. Xo'sh. Kraskasi radmi? Pitnosi ham yo'q. Yo'q. Hamma joyi radmi? Hamma joyi radmi. Motorda, xadovoyda. Ayb yo'q. Ayb yo'q. Yo'q. Xo'sh. Qancha deyamiz aka mashinani? 15000. 15000 dollar deyamiz, yana kami bor. Kelishtirsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Vicu Barter variant. Tolkanaxta. Barter bo'lsa bo'ladi, yengil mashina bilan. Ha, bir Gentra'mi, boshqa narsaga Barter qilsa bo'ladi. Gentra yo'q, Cobalt bilan bo'ladi. Ha. Telefon nomeringiz necha aka? 93. 93lik? 475. 475? 14 13. 14 13. 9-yil Malibu.
2020 yılga nomer taktik dediler. Shot sprakasını 2020 yılga u bölüpte. 6 yıl kun nomer olup taktik dediler. Maşına. Yenge maşına. Malum kızı kadigen. Patpistiklerimiz dikkatı da. Malum etsen kızı. Old owner'ları hamma yo'q. Aybsiz, kamchiliksiz. Bismillahirrohmanirrohim. 1041 km yurgan ekan. 1041 km yurgan. Xo'sh, mashina, avtomat korobka, ruchnoylari, hamma yo'q, ekokoja. Ekokoja deyman, chisti koja yo'q. Xo'sh. Hozirkilar уже velyuroviy chiqyapti, o'rindiqni regravkalari. Xo'sh. Knopkalarda abagrev rul, hamma yog'i bor. 1041 km yurgan ekan-a? Xo'sh. Bitta motorxonasini ko'rsatamizmi? Bitta motorini ko'rsataylik. Men paroklarini laminat qilgan ekanlar, chiroyli qilib. Tozalanmagan ekan o'zini anonsida. Bu atmosferni 2-4 motorlik, to'g'rimi akajon? Atmosferni 2-4 motorlik. Aka pullari bilan turibdi-ye, gap yo'q-ye. Barakasi. Barakasi. Xalaqit bermaydimi u? Yo'q. Akkumulyatornikida. Uyga mashin minmagan vaqtda ochib qo'yasizmi nimada? O'zi yotgan mashina o'zi changlar o'tib, ikkalam yotgan mashina. Yilini chiqar. Nima? Yilini chiqar. 14 qizga 26 xo'sh. Shat spravkasi. 24-iyul shot spravkasi bor. 24-iyul kuni. Motorsiklni sa, biroq orqa kameralari xo'sh, yangi yangi nomerlar ham. Bismillahirrohmanirrohim. Hamma yo'q. Ajoyib holatda. Zapas kala tushmagan. Hammasi toza. Orqa difuzorlar qo'yilmagan ekan. Birinchi marta o'zi shtatning difuzorlarida. Akajon, mashinani qancha deyamiz? 27 deyamiz, kelishtirib beramiz. 27 yana kelishtirsa bo'ladi. Bir kelishadigani bir 25 dan atrofga bitib qoladimi? Tanishlar, patos chiqlar telefon qilib qolsa agar. 25 ga bitmasa kerak. 25 ning tepasida bitadi. Uyga kelib savdo qilib ketdim o'sha fresh 25 ga. Ha. 25 teparoqda gaplashdik. Biroq bo'ldi endi 29-iyul bo'lsa, avgust biroq bo'ldi nomer olingan. Ha. 1000 km yurgan. Mashina yangi. Vehicle barter variant. Barter bo'lsa faqat yengil mashina. Aha, barter bo'lsa yengil mashin. Ha, telefon nomeringiz necha aka? 94lik. 94lik? 320. 320? 14 11. 14 11. 17-yil Captiva. Qora svetda. Tonirovkalar qilingan. Holati juda ajoyib. Juda ajoyib holatda orqa kameralar, senzorlar. Hamma yog'i Nexon pokrishkalarda. Nexon pokrishkalarda. Mashinaning holati juda ajoyib. Old oynalarda kamchiliklari yo'q ekan. Captiva 4-inchi. Captiva 4, xo'sh. Avtomat korobka, abagrev sideni, ruchnoy tormoz. 3-inchi rad sideni ham hamma yo'q qo'yilgan. Xo'sh, kaliti bormi yo'q? Kaliti yo'q ekan. Kaliti yo'q ekan. Oldinni ochsak, xo'sh. Mashina kam yurganga o'xshayapti, xo'sh. Aka, pravega qancha bo'ldi akajon? 50 ming pravegda. Bunaqa ekotek motor ekan, boshqacha. Qaysi? Motor 2.4. Aka, motor 2.4, Malibu motor, to'g'rimi? Xo'sh. Ekonomikli motorlarda. Xo'sh. Pokrishkalar yangi, opornyi diski, vashi yangi.
diskelerde kemçilikle yap. Orta kamera sensörle. Arka kısmı. Hamaya var. Hoş olsun. Setke çakabilgen halakt veri yaptı. Sistemlere hamaya var. Ceyden. Tanirovkanı. Hiç tanirovkanı ruhsat olmasa halde çekiyorum ben yaptım. Sekin alıp bordum bunu madem ki. Aha yapıldı. Hiç akacan. Kat divanı kança diyor musun zaka? 23. 4. Kat divanı 4 ne özel? 4. model ne? Hiç. 17. yıl prabegi. 50. Akam şuna da kançilik var mı? Tüt no, rektofka, motor hada oy. Ama yoku zep konu. Cao. Ola diga odan tekşirip ola yorad bir kız ola daka. Akam Viku Barter variant şuna ka yolları variant var. Kançasını bir 12'te 15'tesini verip durup koganda variant kısa beladım. Kelşin gal kolda. Tolka nahtka. Moşun centra mı? Bir numa vese agar. Ustaki kobold vese almaştırsa Barter'ga var. Kış. Telefon numarası ne çeke? 91'lik 447 7111 Aka maşina o'zi 2.4 malli bu motorda ekonomik variant kayib bittaga qancha yo'q tusharning ichiga 10 litr yo'q-da qaysi ekonomik sotsialist gap yo 12-yil Captiva 2 Captiva 3 qilingan ekan Captiva 2 ni 3 qilgan ekan akalarimiz bu maşina ham Nexin pakrishkalarda orqa tomonlari chiroyli qilib, akkuratni qilib qo'yish, 3-nikiga almashtirib faralarida dizaynini chiroyli qilib, tashqi ko'rinishini o'zgartirgan ekanda, balonlarning protektorlari yangi. Diskalari ham ajoyib holatda. Qirilib, shirinib ketmagan. Oldin qismi ham hamma yo'li. Joyda kraskalar hamma yo'q joyda ekan. Aka, motori 3.2 ham bu? Yo'q, 3. 3 bu, ha? 3 motor. 3 motor, 6 3 3 6 poroshnlik, to'g'rimi? Xo'sh. Mashina kraskasi yo'q. Konditsioner hammasi joyida, kraskasi yo'q. Motor, motorda ham kamchilik yo'q. Ochilmagan. Xo'p. Xadoylar hamma yo'q hozir. Salonlar, şifka. Kılıçı yok eken. Hış. 57.395 kilometre yürüyen eken moşine. Salonlar hem hamma ya az oldu. Akkurat nefes mingen eken de. Köp yürüyen moşine ana rulunu kocası uşatını beledi. Rulunu kocası hem akkurat nefes tohtaptı. Multimedya boşkarı sistemaları hamma ya. Otido. Zakona atlichna holatda. Atlichna holatda orqa qismini ko'rsatadigan bo'lsak agar. Bismillah. 3-qator sidenalari hamma yo'q joyida. 2012-yil ekan aka, Captiva 2 ni, Captiva 3 qilgan ekan aka, chiroyli qilib. Probegi 50 ta. Otaylari, egalari oldingan aka, ochkilik akalar. Aka? Tuzukka akacan 1 gram hassası hem kraskası hem yok. Kraskası hem yok. Umumen yok. 16 bin dolar sereyim mi? Bir nasıl ötü vereyim. 16 binden bir nasıl tüşür veresli aka. Xop. Moşuna silişki masır algan, tolga benzinde yürügan. Fakat benzinde yürügan. Moşuna özün mü moşuna iz? Özün. Bir köl moşuna. Xoş. Viku barter variant? 2 ay geçe koldur verişim mümkün. Ha, yetmeganını 2 ay geçe kütsüz mümkün. Tamam. Xoş. Yordamız şu. Yordamız şu. Ola degenlaka. Gap yo. Telefon nomeri necha aka? 91lik. 91lik 311 311 87 87 58 58. 2011-yil Epica. 2011-yil Infinity diskalar qo'yilgan ekan. Kattasidan hech razmeri RN8 255 ga 50 ekan. Orqa qismidan ko'rinishi 222 nomerlarda
22 nomerlarda. Mashinani lyuki yo'q, birinchi pozitsiyaga o'xshayapti. Hozir salon qismidan kiramiz. Oldinlaridan bamperlarni o'zgina toshcha uchib, ana o'qigan joylari bor ekan, xolos. Salonni chixol qilingan ekan, kovrik tashalgan. Xo'sh, mexanikada birinchi pozitsiya. Oldinni ochsak. Oldinni ochsak. Orqaga tonirovka qildirgan ekanlar. Akajon, orqasi tonirovka hammi? Xo'sh. Motorxonasi. Motorxonasi. Kraskalari. Tonsa ekan hamma yog'i. Bu farasini ochib tuning qilganlar-da buni ichini, aka. Xo'sh. Lekin ichini qaraqsaylar ancha chiroyli ko'rinar ekan lekin farasi aka. Motori 2 nima o'zi, ha? Yoki 2.4 mi? Avtomat. Avtomat qarab 2.4 bo'lardimi nima aka? Xo'sh. Kamchiligi yo'qmi aka motorda? Yo'q. 80. Motor hali ochilmagan. Yo'q, romatkasi yana yo'q. Xo'sh. Patrishkalarni ham protektori yaxshi ekan. Yaxshi protektorda ekan. Orqasini ochib yorasizmi akajon? Orqasini ochib yorasizmi? Xo'sh. Orqa qismi. Mashina benzinda, yer gazda, benzinda, zapaska yo'q. Motorni kapotxonasida e'tibor bermagan ekanmiz. Mashina yomon emas. Bo'lsa-da. Yil 2011 yil, probegi 86 000 km. Motorida, xadovida, kuzovida ishlayapman. Kuzovning kraskasi qanaqa aka? Kapotning oldin qismida pitno bor. Detal o'ziniki? O'ziniki qilingan, xolos. Xo'sh, motori qilinmagan aka? Yo'q ham yemaydi. Tok benzinda ekan, gaz ham stanovka bo'lmagan aka? Xo'sh. Qancha deyapsiz aka mashinani? 8 oxiri. Bir nima tushib beriladi? Ha. Gap yo'q aka. Mashina qaysi tumanning, shaharning mashinasi? Shahar, Buxoro shahar. Xo'sh. Telefon nomeringizni aytasizmi? 98 lik. 774. 775. 17-yil yana bir. Captiva'mız. Pakrishkalari ham tentagidan qo'yilgan ekan. Oyshi zir pakrishka qo'yilgan ekan Nexon. Orqa ko'rinishi. Orqa kameralar, senzorlari bor, nomerlari ham 80080. Choko svetda, rangi ham bir ajoyib svet ekan. Aka, bu balonlarini zeridan qo'ygan ekaningizda. Xuddi ana unga o'xshab turibdi. Niva Brondon ana unisi bor-ku. Pakrishkasi. Salon xonasini ko'rsatadigan bo'lsak, salonni вообще atlichni holatda, juda yaxshi holatda ekan. Xo'sh, motorni ochdik. Motorni ochdik. Xo'sh, 2.4 ekonomichni Malibu motorda. Hamma yo'q joyida mashinani kamchiliklari yo'q. Probeg qancha bo'ladi? 1000 km bo'ldi probeg aka. Kamchiliklar bormi mashinada aka? Umuman kamchiligi yo'q. Yilini 17 dediz aka. Petno, rektovka, motor, hamma yog'i zir, antiradarlari bilan birga. Antiradarni olaman. Antiradarni olasiz. Antiradar chunki. Mashin benzinda yurgan. Bir qo'l mashin. Xo'sh, tirikchilik emas. Yo'q. Oladigan odamga nom aytadarku. Ha, mana kerak. Xo'p. Qancha deyamiz endi? 27 000. 27 000 yana kami bor.
Kelis bir sadaka. Ha, 500-600 minge tortmaydi. Xo'sh. Bir ko'p barter variant. Yo'q. Tolka naqdi. Akajon, ana mashinani minib yuribsiz, ha? Ekonomichni keter motor ekan. 100 taga nechta yuribdi Sharoni, Buxoroni ichiga? 10 ta yuribdi Sharoni ichiga. 10 ta yo'q. Tez aylasa gaz avtobusi 11 ta, 12 ta mi poyezd mumkin. O kimdir aytadi? 8 ta edi. 15 ta, 16 ta. Eski modelda edi. Captiva'ning orqasidan benzovoz bilan yurish kerak. Eski modellar shunaqa edi. Bu Malibu motorku bu. Ha, ha. Eng katta. Telefon nomerini aytasizmi? 91-lik. 447-01. 01. 01 04. 01 04. Lada Vesta Cross. Lada Vesta Cross. Lada Vesta Cross. Qora svetda. Qora svetda. Chiroyligini ekan. Vesta Cross shilliklari bilan nomeri 001 NBA. NBA. Xo'sh. Orada kameralar bor, sensorlar. O'zini zavodskoyi. Shtatni diskalarida. Shtatni diskalari ham anchagina chiroyli holatda. Lada Vesta bilan Lada Vesta Crossani podyomida ozgina past balandligida razinsasi bor. Yon tomonlarida oblisovkalar qo'yilgan. Chiqib beraman, bir oblisovkalar qo'yilgan. Xo'sh, bu tonirovkaga ruxsati. Tonirovkaga ruxsati qancha aka? Qoldi? Qancha? Yo, muddati qancha qoldi? Ha. Keyingi yil fevrallargacha ekan. Salon holati. Mashin polni komplektatsiyada abagrev sidenalari bor, multimediyani boshqarish tizimasi, Robert karobkada. Ajoyib holatda. Ajoyib holatda motor xonasini ko'rsak. Bismillah. Oldini ochiq aka. Yopilishlari ham anchagina yaxshi holatda. Sabot filomon birku. Kecha Toshkentdan ash Toshkent nomer, yo Toshkent nomerlaydi. Butun yo'l qorasi bo'ladi. Ajoyib holatda. Jal da kanza bo'stinda bo'ylasin, bittasi maynam bo'ldi. Best tormiz. 1.8 motorda. 1.8 motorda. Arka kapatını ko'rsak. Bagajini. 1.8. Zapaskalari qo'yilmagan ekan. Zapaskasi hamma yog'i joyida. Juda ajoyib holatda. Sizlar holatda. Akajon, 1-2 minut vaqtingiz olamiz. Mashinani yilini necha dediz aka? 18-19. Xo'sh, Robert Karobka, qora svetda, bitno rextovka, motorda, kuzovda. Xarajatlari yo'q. Qancha deyapsiz aka mashinani? 13000 yana kami bor. Kelishtirsa bo'ladi. Xo'sh. Firma nomeridan o'zingiz chiqarib berasiz. Xo'p. Pravega qancha berilgan aka mashinani? 47000 ta. Benzinga yuradi, ha? Gaz qo'yilmagan. Hamma joyi zir. Telefon nomeringizni aytasizmi aka? 98lik. 98lik. 5 ta 0. 5 ta 0. 44. 44.